Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Hozir video olib bo'ldim. Hozir bitta o'yinni aytmoqchi edim, ana shu o'yinni aytib olay. Mana kirib olasizlar, hozir ko'rsataman. Sizlarda boshqacha bo'lishi kerak. Menda boshqacha. Mana ko'k ссылка ga bir nimaga kirib olasiz. Mana shunga kirib olasizlar, xo'pmi? Shunday kirasizlar, tepada поиск turibdi. Paq bosasizlarda men yozganman. Mana 2010, 2018, mana uchalasidan ham chiqadi akalar. Uchalasi. Mana biza 2025 tanlaymiz. Boya o'yinda grafikasini ko'rsatib o'taman, ana shu o'yinni tortasizlar. Boshladik mana. Hozir mana o'yin ham zo'r, mana grafikasini qaranglar, удар chaling. O'ynab ko'rdim, mana grafikani ko'ryapsizlarmi? Grafika удар mi? Mana ko'rasizlarmi? Mana grafika zo'r удар. 5% qoluvdi, shuncha kamayib qoldi. Mana tepani ham otsa bo'ladi, mana mashinani ham otsa bo'ladi. Любой miltiq tanlab uyingiz ham bo'ladi akalar, uylaringiz ham bo'ladi, ko'rasizlarmi? Hozir ko'rsatib beraman o'yinchani. Nomini aytolmayman-da, shunisi borda, nom uzun ekan, harflar ko'p ekan, shunga esimdan chiqib ketdi. Shuning uchun hozir sizlarga ana shu o'yinchani aytaman, tavsiya etaman. Mana grafikasini ko'ringlar. Ana shular chiqadi. Man dirs gapimga bugun tortdim, bugun o'ynadim. Grafikaga qo'yamiz удар. Qiziq. Hozir o'zim ko'rsataman emasa, o'zim ko'rsataman. O'zim ko'rsatolmayman nima. O'zim apti basharami, aptimi, o'zi aptimi. Bozor kuni stream qilganman. Shu payti chiqaraman. Ana shu o'yinchani grafikasi удар ligini ko'ryapsizlarmi akalar? Mana qaranglar. Bu grafikani ko'ryapsizlarmi? Haqiqiy ana shunday grafika bo'ladi. Bo'rilarni ko'ryapsizlarmi? Zombiga aylangan. Tirs gapimga shunaqa bo'ladi. Mana shunaqa-ku. Ko'ryapsizlarmi miltiqlar? Grafika удар qilib qo'yamiz. Like, подписка, obuna kutaman. Подписка debman zo'r. Obuna kutaman. Mana grafikani ko'ryapsizlarmi? Mana ko'ryapsizlarmi? Uylarni ko'ryapsizlarmi? O'zlaringga birpas ishlab uy qilib olsanglar bo'ladi, qurib olsanglar bo'ladi. Mana miltiqlarni любой ni sotib olsanglar bo'ladi, akalar. Tugadi. Tushundinglarmi? Ana shu o'yinchani tortib olasizlar. Hozir ko'rsatib beraman. Ko'rinmayotgan bo'lsa, bir ikkitalar o'qolmashi mumkin, bir ikkitalar o'qashi mumkin. Sizlarga aytyapman. Faqat. Xafa bo'lmanglar lekin mana. Ana shu o'yinda. Hozir to'xtanglar.